Солнышка larim, hozir man bitta joyga keldim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yo, sizni videoga olganim yo'q. Man kecha video qo'yuvdim, mashina bilan, BYD bilan. Siz chiroyli komment yozibsiz, biram xursand bo'ldim uni eshitib. Siz mani hayotga taniysizmi o'zi, ko'rganmisiz? A? Chiqib qolasiz. Qattiqroq ayting. Ko'rmaganman, Instagramga chiqib. Ko'rmagansiz, Instagramga chiqib qolganman, to'g'rimi? Aha, qanaqa komment yozgansiz? Yo, nima deb komment yozdingiz, aytib bering o'shani. Esimga qolgan. Yo'q, e, yo, esingizda, hozir man ko'rsataman agar. Nima deb yozilgan edi kommentda? Yulduz мусор nimada, baribir nomeringiz o'tmaydi. Man мусор ga o'xshayapmanmi, a? Настроение yo'q vaqt yozilgan. Мусор ga o'xshayapmanmi? Voy tavba, настроение ngiz yo'qmidi? Настроение ngiz yo'q bo'lsa, aybdormanmi? Xullas, yozganman o'sha kommentni. Yozgansiz. Ho'p, nimaga asoslanib yozdingiz uni? Hisob o'sha, nima desam, negativ hisobiga bitta. Negativ hisobiga. Sizga man nima qildim? Ijtimoiy emas. Hech nima qilmadingiz, просто так yozdingizmi? Eh, odamlar, odamlar o'zlari yosh bola ekanlar. Mana bu мойка da ishlar ekanlar, мойка lari, mana shu мойка da ishlar ekanlar. Man bu Husan boboni to'g'risida, man просто hayron qolganim, kayfiyatlari yo'q ekan, shunga yozibdilar. Kayfiyatingiz yo'qligida man to'g'ri kelib qoldimmi? Nechinchi yilsiz? 2008. 2008. Mana bu miyachi odamlarga bekorga berilmagan. Biza hayvondan nima uchun farq qilamiz? Bizada miya bor, miyani ishlatishimiz kerak. Ismingiz nima? Sarvar. Sarvar, sog' bo'ling, Sarvarjon.